hurmatli o'quvchilar ushbu savolni quyidagicha muhokama qilishni boshlaymiz demak qaysi gazning deyilyapti de, minus o'n gradus haroratda hamda besh atmosfera bosimda o'sha gazning zichligi nol butun to'qson ikki yetmish to'rt gram litrga litrni tashkil etadi deyilyapti de. bir qarashda savolimiz Uh, osonday tuyuladi bir qarashda qiyinday tuyuladi o'zi uh, imkon e'tibor bersangiz ikki qatorli savol bo'lyapti lekin hozir bu yerda gapiradigan gapimiz juda ham ko'pligini uh, guvoh bo'lasiz keling bir boshdan boshlaylik uh, birinchi o'rinda sharoitdan boshlaylik chunki mana bu yerdagi hajm o'zgaruvchan bo'lganligi uchungina ham turli xil sharoitda turli xil zichlikka ega bo'ladi böl shuning uchun dastlab biz o'sha aynan sharoit bilan bog'liq bo'lgan holatlarni muhokama qilsak maqsadga muvofiq bo'ladi Xo'p, o'zi umuman olganda zichlik bilamiz gram millilitr gram letr kilogram metr kub shunga o'xshash kabi bir nechta zichliklar bor toifalari ko'proq mana bu zichligimiz eritmaga qo'llaniladi eritmaga bu zichligimiz ko'proq gazlarga qo'llaniladi bu zichligimiz esa qattiq moddalarga nisbatan nima qilinadi ishlatiladi lekin o'zi umuman olganda bir biridan to'liq foydalansa ham bo'laveradi uni farqi ham yo'q Xo'p, <laughs> <laughs> demak umumiy holatdagi qisqacha fikrimizga ega bo'ldi endi zichlik o'zi nima zichlik ma'lum bir hajmdagi moddaning massasi yoki eritmaning massasi ma'lum bir hajm ma'lum bir hajmda e'tibor beramiz yoki millilitr hajm qilib belgilab olinyapti ya'ni bir millilitr yoki bir litr ko'rsatkich qilib olinyapti yoki bir metr kub aynan bir millilitrdagi yoki bir litrdagi yoki bir metr kubdagi massasi o'sha moddaning yoki gazning yoki eritmaning zichligi bo'ladi albatta bizga bugungi e, masalamiz gazga oid bo'lganligi uchun gaz to'g'risida gapiradigan bo'lsak zichliklarimiz turli xil holatda sharoitga muvofiq holatda bo'ladi birinchi zichligimiz ro birni oladigan bo'lsak ya'ni bu yerda massa taqsim massa taqsim normal sharoitdagi hajm ya'ni bu yerda gazimiz normal sharoitda qanday zichlikni tashkil qiladi buning uchun bunga normal sharoit nima normal sharoit harorat ikki yuz yetmish uch kelvenda e, agar selsiyda oladigan bo'lsak nol gradus harorat bo'lishi shart bosimchi bosim esa bir atmosfera bo'lishi shart demak harorat 273 yuz yetmish kelvinda bosim bir atmosferada bo'lsa mana shu holatdagi har qanday gaz uchun normal sharoit hisoblanadi har qanday gaz uchun normal sharoit o'sha paytda har qanday gazga sharoitga xos bo'lgan zichlik bo'ladi demak bu sharoitimiz qanday sharoit ekan neshe şey normal sharoit endi ikkinchi zichligimiz bu qanday massa taqsim endi veni o'zi bu normal sharoitdagi hajm bo'lsa bu ma'lum bir sharoitdagi hajm hisoblanadi bu paytda bu paytda tmiz tenglik bo'ladi x kelvinga tegishli bo'ladi x kelvin bo'ladi haroratni oladigan bo'lsak ya'ni bu a gradus haroratda bo'ladi bu minus ishorada bo'lishi mumkin musbat ishorada bo'lishi mumkin yuqori bo'lishi mumkin kam bo'lishi mumkin va hokazo ho'p bosimchi bosim bosim albatta y atom bo'ladi endi bu yerda bir atom haqida gapiryapmiz bilamizki bosimning ekvivalent shakllari bor bir atmosferaga to'g'ri keladigan kilopaskal bir bir butun uch yuz kilopaskal paskali o'zini oladigan bo'lsak uni mingga ko'paytiramiz bir yuzi bir ming uch yuz yigirma besh paskal simob ustuniga nisbatan oladigan bo'lsa 760 mm oltmish simob ustuni bo'ladi demak buni o'zini bir necha xil shaklda ko'rsatishimiz ham mumkin bo'ladi demak ikkalasi mana shu sharoitga tegishli emasmi demak bu holatdagi sharoitimiz ma'lum sharoit bo'ladi ma'lum sharoitda zichliklar turli xil holatda bo'ladi zichlik turli xil holatda endi tushungan bo'lsangiz bu yerda berilgan sharoit ya'ni minus o'n gradus deyapmiz demak bunga to'g'ri kelyaptimi yo'q 5 atmosfera to'g'ri kelyaptimi yo'q demak bu normal sharoitga to'g'ri kelmadi demak ma'lum bir sharoitga ega va shuning uchun ma'lum sharoitda ushbu gazimiz qaysidir e, noma'lum gazimiz 1 litrga nisbatan taqqoslanilsa demak bu 0.9274 grammni nima ekan tashkil qilayotgan ekan endi biz e, bu masalani ishlash işte uchun qanday yo'l tutamiz albatta albatta e'tibor beramiz e, ma'lum sharoitni e'tibor beramiz normal sharoitga o'tkazishimiz shart mana ma'lum sharoitimiz normal sharoitga o'tishi shart o'shandagina biz aynan mana bu yerda turgan hajmni Iı, normal sharoit hajmgi o'tkazganimizdan keyin noma'lum gazni topish imkoniyatimiz bo'ladi ho'p endi man hozir sizlarga bu ma'lumotlarni kengroq berishim ushbu masalani tushunish bilan bir qatorda umumiy ma'lumotlarni ham yaxshi o'rganishingiz uchun gapirib o'tyapman hurmatli o'quvchilar demak ma'lum bir sharoitni normal sharoitga o'tkazishimiz kerak uning uchun bu yerda e'tibor bergan bo'lsangiz harorat bor harorat bosim bor va keyingisi hajm bor ya'ni hajm agar mana bu sharoitlarni teni mana bu sharoitga kelvinga bosimni bu atmosferaga olib kelsak bu yerda hajm venol ya'ni normal sharoitdagi hajm bo'ladi shuning uchun bularni bir biri bilan bog'langan holatida oldin haroratni bosim bilan bog'liqligini ifodalovchi ishlarni amalga oshirib biz haroratni normaga olib kelamiz va haroratni uyindan chiqaramiz keyin bosimni ham hajm bilan bog'liq bo'lgan holatdagi ishlarni amalga oshirib turib bosimni ham bir atmosferaga olib kelamizda va bosimni ham uyindan chiqaramiz natijada hajmimiz normal sharoitga tegishli bo'lib qoladi normal sharoitga tegishli bo'lgandan keyin biz nima aniqlab olishimiz mumkin normal sharoitga tegishli bo'lgandan keyin o'zi malyar massani topmoqchi bo'lsalaringiz yigirma ikki butun o'ndan to'rt litr hajmni agar ro mana yani ro bir qo'yyapman aynan mana bu yerdagi roga chunki bu normal sharoitdagi edi ko'paytirsak nima chiqadi mana shu e, maляr massani beradi shunda qaysi gaz ekanligini bemalol topib olishimiz imkoniyati nima qilar ekan bo'lar ekan hurmatli o'quvchilar mana mana shu ma'lumotlar manimcha sizlar uchun yetarli bo'ldi degan umiddaman bu ma'lumotlarni yaxshiroq tushunib olamiz hozir endi mana bu qismini tahlil qilish orqali biz normal sharoitga yetib kelishimiz kerak hurmatli o'quvchilar ho'p demak birinchi ishimiz hop demak bunda harorat bilan bosimni bog'liqligida endi e'tibor beramiz Uh, agar harorat ya'ni termik kengayish qonuni bor sharl geyyusay qonunlari bo'yicha aytadigan bo'lsak termik kengayish qonunida harorat necha marotaba ortsa bosim ham shuncha marta ortadi esdan chiqarmaylik mana shu qismida ham bir uh, tushirib o'tib ketaman temperaturani o'zgarishigina bosimni hosil qilishi mumkin va hajmga ta'sir qilishi mumkin hajmni o'zgarishi esa o'z navbatida bosimga ta'sir ko'rsatadi esdan chiqarmang bosim hajmni o'zgarishi yoki haroratni o'zgarishi natijasida vujudga keladigan gaz parametri hisoblanadi bosimni siz o'zidan o'ziz hosil qil olmaysiz yo gazni siqish orqali yo gazni kengaytirish orqali yoxud haroratni kamaytirish ko'paytirish ya'ni o'zgartirish orqaligina siz bosimni hosil qilishingiz mumkin shuning uchun bu bosim haroratni yoki hajmni yoki ikkalasini o'zgarishi natijasidagina vujudga keladi molekulalar bir biri bilan itarish kuchi qanchalik hajm siqilsa demak molekulalar bir birini itarish kuchi shuncha yuqorilashadi bu esa o'z navbatida bosimni vujudga keltiradi ana demak tushunarli bo'ldi demak harorat bosimni hajmni yoki hajm bosimga nima qilar ekan o'z ta'sirini ko'rsatar ekan demak endi bu yerda haroratni bilan olamiz demak bu yerdagi harorat bila olaylik bu yerdagi harorat mana yozib qo'yaman bu harorat selsiyda berilgan biz kelvinga e nisbatan aylantirsak bu t tebir bo'ladi t tebir bo'ladi bu esa ana shu joyda e'tibor beramiz bosimni o'zgarishi bosimni o'zgarishi aynan haroratni ta'sirida ham bo'lishi mumkin hajmni ta'sirida ham bo'lishi mumkin shuning uchun men bu yerda aynan bitta harfni belgil olmadim bu bosimni hosil bo'lishiga harorat ham ta'sir qilgan hajm ham ta'sir qilgan bo'lishi mumkin buni ishlash jarayonida nima qilamiz aniqlashtirib olamiz demak T1, -ber, T1 dan oldin Iı, nima holatda bo'lgan temperatura teng nol holatda bo'lgan so'ng te bir holatga nima qildi o'zgardi minus o'n gradus bo'ldi bular telar katta telar kelvin de beriladi esdan chiqarmaylik ya'ni oldin ikki yuz yetmish uch kelvin edi Endese, Xop, endi esa ikki yuz oltmish uch kelvin bo'ldi ana kelvin bo'ldi to'g'rimi hop endi bu yerda bosim qanaqa bo'lgan bosim albatta P1 holatda bo'lgan va P2 holatga nima qildi bosim o'zgaryapti P1 holatdan P2 holatga o'zgaryapti e, demak biz mana bu yerda haroratni mana bu 0 ga keltirib olishimiz shart haroratni 0 ga keltirib olishimiz shart bo'ladi uning uchun bizga nima kerak bizga albatta e, demak P2 holat bizga nima ekan zarur ekan pe ikki holat demak hozir haroratni o'zgargan paytda bosimimiz qanaqadir haroratda bo'lgan va undan keyin esa mana shu haroratni bu yerda hozir haroratni tushirgan ekanmiz hurmatli o'quvchilar harorat tushgan ekan shuning uchun bosim nima qilgan bosim kamaygan bosim demak bizga bosimni dastlabki holati ya'ni p bir holati biz uchun zarur ekan shuning uchun p birni topadigan bo'lsak p 1 tenglik e'tibor beramiz P1 tenglik t 0 ko'paytirilgan p 2 taqsim t 1 bo'ladi tenglik T0 ga nima qo'yamiz 273. ho'p p 2 nima ekan 5 atmosfera bu 5 atmosfera ma'lum bir bosimda turgan holatni haroratni tushishi hisobiga bosim nima qilgan bosim ham tushgan demak o'z navbatida p bir p ikkiga nisbatan nima hisoblanyapti katta hisoblanyapti chunki bu kamaydimi bunisi ham kamaygan bo'ladi shuning uchun besh atmosfera va buni nima qilar ekanmiz tebirimiz nechi edi ikki yuz oltmish uchga bo'lishimiz kerak ekan va bu yerda nechi yani, chiqadi mana hisoblab olamiz hurmatli e, o'quvchilar demak ikki yuz yetmish uch ko'paytirilgan besh e, bo'lingan ikki yuz oltmish uch demak besh butun o'n to'qqizga teng ekan besh butun o'n atmosferaga teng ana demak haroratimiz haroratimiz 0 bo'lgan paytida bosim besh butun o'n bo'lgan ekan harorat 0 bo'lganda bosim besh butun o'n bo'lgan ekan hurmatli o'quvchilar bir atmosfera bo'lmagan u agar bir atmosfera bo'lganda edi normal sharoit bo'lgan bo'lar edi. demak bir atmosfera bo'lmagan ekan endi buni biz oddiy tushuncha bilan ishlaymiz harorat necha marta kamaysa bosim ham shuncha marta kamayadi qoida shu sharti nimada Sharti esdan chiqarmaylik sharti hajm konstanta bo'lishi shart massa konstanta bo'lishi shart agar agar bu formula qo'yayotgan paytimizda yoki haroratni o'zgarishi bosimni o'zgarishi olib keladigan bo'lsa uning uchun hajm bilan massa o'zgarmas bo'lishi shart bo'ladi o'zgarmas bo'lishi shart shuni esdan chiqarmang o'zgarmas bo'lishi shart shuning uchun ikki yuzi yetmish uchni ikki yuz oltmish uchga bo'lsak mana e, bo'ladigan bo'lsak Bizga nima kelib chiqadi hozir kelib chiqadigan narsa 1.038 marta harorat kamaygan haroratni kamayishi selsiyga nisbatan o'lchanilmaydi haroratni kamayishi kelvinga nisbatan olinadi shuning uchun 273 yuz yetmish uch kelvindan ikki kelvinga tushgan payti harorat 1.038 marta kamaygan biz nima qilyapmiz haroratni oldingi holatiga 273 yuz yetmish kelvinga nolga yamiz uning uchun bosim nima qilishimiz kerak bosimni no 1.038 marta orttirishimiz kerak chunki harorat kamayganmi bosim ham kamaygan demak haroratni de 1.038 marta ko'paytirsak 0 ga o'tadi buni ham 1.038 marta ko'paytirsak dastlabki bosimga nima qiladi o'tar ekan demak bu yerda P1 ni topishimiz uchun nima qilamiz Vezes, euh, p 2 ko'paytiruv 1.038. butun nol o'ttiz ya'niki besh ko'paytiruv 1.038 bo'lsa mana shu 5.19 butun atmosfera nima qiladi kelib chiqadi hurmatli o'quvchilar mana tushunar bo'ldi sizga xohlasangiz bu holatda keting xohlasangiz bu holatda keting farqi yo'q bu termik kengash qonuniyat ana endi mana shu 5.19 atmosferaga olib kelganimizdan so'ng haroratimiz nechchi bo'lgan ekan harorat 273 kelvin ya'ni minus o'n gradus haroratimiz nol gradus haroratga o'tdi natijada endi biz mana buni ta'sirini nima qildik mana kamaytirdik endi faqat bosim bilan hajmni bir biriga bog'liqligi bilan holatda nima qilamiz ishlar ekanmiz ho'p demak ikkinchisi qoidamiz bor hajm ortsa bosim kamayadi hajm ortsa bosim kamayadi hajm kamaysa bosim ortadi degan qoida bor ho'p hozir mana shu to'g'risida izoh olamiz demak hajmimiz birdan e'tibor beramiz hajmimiz birdan hajm nimaga o'tyapti ikkiga o'tyapti o'zgarish şey bo'lyapti va buning natijasida bosim p bir holatdan p ikki holatda bo'ladi ya'ni bir biriga teskari proporsional bo'ladi unutmang endi ushbu hajm orqali biz mana bu yerda turgan vnolni nima qilishimiz kerak topib olishimiz kerak bo'ladi bizda uh, mana bu yerda berilgan hajmimiz bor zichlikka nisbatan olingan bir litrlik hajmimiz turibdi mana shu hajmimizdan hajmimizni ma'lum bir sharoitdagi mana bu sharoitda berilgan hajmni mana bu v nol holatga nima qilishimiz kerak o'tkazishimiz kerak bo'ladi hurmatli o'quvchilar endi bizaga ma'lum bu yerda p bir nechiga teng p ikkincha tengligi bizga nima ma'lum to'g'rimi endi buning uchun qanday yo'l tutamiz bu e'tibor beramiz yaxshilab bu yerda biz hajm bilan bosimni bog'liqlikdan kelib chiqadigan bo'lsak 5.19 dan foydalanamiz demak endi endi e'tibor beramiz endi bu yerda bosimni p 2 demak bu yerda p 1 topgan bo'lsak mana bu yerda hozir hurmatli o'quvchilar ho demak bu yerda mana bu yerda berilgan bosimimiz ko'rinib turibdiki hurmatli o'quvchilar bu pe birni bosimi bu p pe birni bosimi esdan chiqarming bu bu pe birni bosimi endi biz uni nimaga o'tkazishimiz kerak demak pe nolga o'tkazishimiz kerak pe nol bo'lishi kerak bui P1. ya'ni biz pe birdan pe nolga o'tkazib olishimiz kerak bo'ladi ya'ni tenglashtirishimiz kerak bo'ladi to'g'rimi bu paytda agar penolga o'tkazadigan bo'lsak mana bu yerdagi hajmimiz nima bo'ladi hajmimiz hajmimiz o'z navbatida vno nima qiladi aylanadi endi bu yerda aynan nimani topamiz hozir demak ma'lum bir sharoitdagi bo'lgan hajmimiz v 2 holatga o'tadi bu paytda bosimimiz teskari holatga o'tadi demak bizga nima kerak V1 kerak V1 tenglik a, aynan p 1 ko'paytirilgan to'g'rimi p 1 ko'paytirilgan v 2 taqsimi bo'ladi p 0 bo'ladi tenglik p 1 imiz ma'lum 5.19 atmosfera. V2 imizchi? v 2 imiz ikkimiz teng edi 1 litrga, chunki bu oldingi holatdan nimaga olib kelingan ya'ni 5.19 imiz ko'paytiramiz 1 ga. taqsim nechiga penolimiz nechi atmosfera edi penol penolimiz 1 atmosfera edi mana yani penol deb qo'yaylik yani tenol deymiz to'g'rimi natijada de 1 atmosfera endi yani bu yerda chiqadigan nima esa 5.19 litr kelib chiqyapti bu normal sharoit demak bu yerda V1imiz qanday holatda ekan v vebr demas ekanmiz buni venol deb qabul qilar ekanmiz ya'ni normal sharoitdan ma'lum hajmga o'tkazildi bosim esa o'zini normal sharoitdagi bosimidan boshqa bosimga nima qildi yani o'tdi endi bu qoidani biz aytdikki hajm bilan bosim bir biriga teskari proporsional dedik qachon degan qoidamiz bor qachonki harorat konstanta bo'lsa yani, harorat konstanta bo'lsa massa konstanta bo'lsa nima bo'ladi konstanta bo'ladigan bo'lsa hajm bilan bosim bir biriga teskari proporsional bo'ladi qachonki bular konstanta bo'lsa agar konstanta bo'lmasa bosim bilan hajmni bir biriga bog'liqligi bu tartibda bo'lmaydi vaziyatdan kelib chiqib turib yo to'g'ri bo'lishi mumkin yo teskari holatda ham bo'lishi mumkin bo'ladi demak bizga ko'rinib turibdiki normal sharoitdai hajmimiz e'tibor bering normal sharotda hajmimiz besh butun o'n to'qqiz metr ekan bosimimiz esa besh butun o'n to'qqiz ya'ni bu yerda e'tibor bering demak bosim bosim demak bosimimiz p bir holatni pe nol holatni solishtiradigan bo'lsak ya'ni bu yerda besh butun o'n marta edi atom edi atom edi bu bir atom olamiz. demak bosim necha marta ortgan ortgan ekan hajmni shunday holatga o'zgartirganmizki hajmni bosim 5.19 marta nima qilgan ekan ortgan ekan demak hajm esa hajm ya'ni e, vinoldan demak v 2 ga o'tkazgan paytimizda ham 5.19 marta nima qilgan bo'ladi bu hajm kamaygan bo'ladi mana e, demak bosim e, besh butun o'n to'qqiz marta ortgan ekan demak hajm beshu o'n to'qqiz marta nima qilyapti kamayyapti demak bu yerda oladigan bo'lsak e, v nechiga teng bo'ladi vekimiz nechchi edi bizni vei bir edi to'g'rimi demak bu yerda venol tenglik besh butun o'n to'qqiz ko'paytirilgan bir tenglik besh butun o'n to'qqizga teng bo'ladi demak vno besh 5.19 o'n to'qqiz litr bo'lgan e'tibor bering besh butun o'n to'qqiz litr bo'lgan ekan ve nolimiz ho'p endi buni bu yerda qisqacha yozadigan joyimiz bor mana qisqacha yozadigan joyimiz bor mana shu joyda yozamiz demak bizga ma'lum bo'ldi ma'lum bo'ldi e, 5 butun besh butun o'n litr normal sharoitdagi moddaning massasi nechi gramm ekan nol butun to'qson ikki yetmish ekan agar yigirma ikki butun o'ndan to'rtga nisbatan oladigan bo'lsak nechi kelib chiqadi hisoblaymiz oladigan bo'lsak xo'p, demak yigirma ikki butun o'ndan to'rt ko'paytiruv nol butun to'qson ikki bo'lingan besh butun o'n to'qqiz demak to'rt demak maliyar massa to'rt gramga teng ekan noma'lum gazimizni yani? massasi nechi gramm ekan malyar massasi to'rt gramm ekan mana javob chiqdi javob chiqdi mana aynan bu yerda bir biri bilan bog'liqlik holatda kelib chiqdi o'rgandizlar 4 gram javob chiqdi endi, endi endi bu qismni to'samiz endi klapiron tenglama bilan ishlaymiz siz endi ko'proq klaperon tenglamani o'rganib qolgan bo'lishingiz ham mumkin e, lekin bu jarayonlarni yaxshi o'rgangan odamgina klaperon tenglamadan foydalansa maqsadga muvofiq faqat klaperon tenglamaga moslashib qolsa ham yaxshi emas ho'p yozamiz pv tenglik m katta m rt buni qayerdan kelganligini tushuntirishim shart emas buni o'ziz bila olasiz e, bu yerda bundan nima kelib chiqadi massa RT taqsim e, nima keladi v p M. bu yerga e'tibor bersangiz, mana bu qismi mana bu qismi nimani beradi zichlikni beradi bu esa o'z navbatida ro ro RT taqsim PM ni beradi bu endan biz nima topishimiz kerak bundan malar massani topamiz uning uchun nima qilamiz malyamasini topadigan bo'lsak ro rt er taqsim nechchi bo'ladi p bo'ladi bu yerda bizga ma'lum nima ma'lum ro 0.9274 butun R ikki o'rniga atmosfera bo'lganligi uchun nol butun nol qo'yamiz ko'paytiruv gazga nechini qo'yamiz minus o'n bo'lganligi uchun 263 qo'yiladi nechchi qo'yilar ekan 263 qo'yiladi kelvinda bu kelvinda qo'yiladi selsida qo'yilmaydi hurmatli o'quvchilar diqqatli bo'ling bosimimiz nechi edi bosimimiz 5 atmosfera Mana. hisoblaydigan tenglik qiladigan bo'lsak mana shu yerda ham javobi aynan 4 gramm <laughs> chiqishi <laughs> kerak 0.9274 to'qson ikki yetmish ko'paytiruv nol ko'paytiruv 263 yuz 5 uch bo'luv beshga demak to'rt demak nima ekan javobimiz to'rt gramm mol ekan demak bu nimani e, malyar massasi bu geliyning malyar massasi ekan mana bizni gazimiz ma'lum bo'ldi ko'rdiizlar bu yerda ko'p uzoq davom etdi deyayotgan bo'lishlaringiz mumkin masada ishlashimiz lekin man sizlarga kengroq tushuntirish maqsadida aynan formula bilan bog'liq bo'lgan holat formula bilan bog'liq bo'lmagan holat yoki klapiro bilan bog'liq bo'lgan holat yoki u bilan ko'ryapsiz klapironsz ham ishlasa bo'lar ekan mana shu narsalarni sizga tushuntirib berish maqsadida kengroq gapirib berishga harakat qildim chunki uh, yaxshi tushunib olishga harakat qiling tushunmasangiz takror takror ko'ring shunga doir masalan qayta ishlasangiz maqsadga muvofiq bo'ladi e'tiboringiz uchun rahmat salomat bo'ling